O bitliqi, krossovkamni yesh, ming marta aytganman kiyma deb. Bolaga qarab kerak, beraman sasiq patinkangda. Bu yoqqa kiy dedim. Mani maykam kim kiydi? Mana, shumi futbolka? Просто seni futbolkang kengda katta dovcha terishga zo'r aka. Yecha ustingdan. Ay, yechaman. Qani? Hey! Mandan kiyim ko'rmadilaringmi? Dildora aka, yangi koptok yasadim, o'ynaymiz. Bor yo'qol, vaqtim yo'q mani. Shkopda yo'q, oyog'imda yo'q. Солнышко, носки. Man sasiq narsaga hech kim o'ynagani yo'q. Kuchga kerakmi u? Nimasi sassu? Ey Shahlo, nimaga tuflimni orqasini bosib kiyapsan? Akillama, choylamlab kelay, beraman shu qiyshiq tuflingda. Hali shunaqami? Bemalol bosib kiyaver. Shu seniki. Mana. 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 Qo'shni, ketmonlaringiz kerak edi, qo'shni. Mana. Mana qanday? Yoqyaptimi? Ne astag'firullah. Ya tavba tavba. Yo, Rajab tog'a, siz noto'g'ri tushundingiz. Kim o? Kim uraman? Uraman. Rajab tog'a. Aka, bitta ko'ylaklardan berib turinglar, maktabga sahna ko'rinishi kerak edi. Mana bo'lar ekan odam qo'shib so'rasa. Ha, bor olib kel. Сию минуту. Солнышко, yangi kolleksiyadan. Olib kel. Mana. Ma. Rahmat aka. Man ko'ylagingni rahmat. Arzimaydi. Nima qildingiz buni, Солнышко? Sahna ko'rinishi kerak dedim-ku, maktabda shim bilan o'ynadim-da, ana tuxumni yoradi boshiga. O'sha joyi. Ах ты тупой, bu yoqqa kel. Rosa qo'rqib ketdim. Qo'shni qishloq bilan 9 ga 11 futbol o'ynaymiz. Tushunyapsanmi? Sen himoyada turasan. Men hujumda. Yo'q, man вратарь Ey. qilay. Ketdingga qoq, ey. Tushunmadim, meni sportivkammi? Yo'q aka, mani sportivkam bu. Lekin manikiga o'xshamaydi. Sen bittaqa jonimga tegding. To'xta. Kiyma ikkinchi sportivkammi? Kepkam dabdalasi chiqib ket, kiyma boshqa. Yaxshi qoling krossovka. Yo'qollaring, yollaring, tiqvollaring, kiyimlaringni bitib o'tada aytib qo'yay, chala bosib ket hammang. Shahlo to'xta, yana oyoq kiyimim kiydingmi? A bitta oyoq kiyimga shunchami? Singlim kiysang kiyaver, просто oyog'im terlaydi. Ha, oyog'ing terlaydimi? Unda mana senga aka ekodiray. Oyog'ingni yaxshilab yuvib, quruq oyog'ingga sepgin, 7 kun umuman terlatmaydi. Agar kuchli terlasang, bunisidan sep, o'rtacha terlasa bunisidan sep. Qani yotchi, брачка. Ma. Любой aptekadan kirib so'rasang bo'ladi. Ha, amaki keling, tinchlikmi? Sigirlarimiz kecha kiyimni olgandi, maragacha bor edi bitta. Shu berish niyati bormi yo'qmi uni? Nima qilishim kerak? Kiyimlarni yechib oldinglar-ku. Endi amaki singlim sal sho'xda. Qani, keling ichkariga. Hey, yiqil. Keling. Keling endi. Yiqil.